Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardoroz kanalidan men Islom Sardoroz. Bugun hurmatli tomoshabinlar, juda ko'pchilik, misolchun, sen ko'p ichida yurasan, gaplashasan boshqa deb turib murojaat qilishdi Telegramda yoki telefonda. Hop, 2000 dollar pulim bor yoki 3000 dollar yoki 5000 dollar pulim bor, nima ish qilsam bo'ladi O'zbekistonga borib? Endi ko'pchilik mana hozir chetda davlatlarda ishlab, u yerda ozgina jamg'arib O'zbekistonga qaytib, o'sha ota-onasi yoki bola-chaqalarini oldida bir biznes bilan shu yerda pul topib ishlasam degan maqsadda ko'pchilik yuribdi. Endi ba'zilar misol uchun uy qurishim kerak, mashina olishim kerak deydi. Uni uchun ham baribir ozgina bir pul tikib turib, bitta biznesni boshlab olsangiz, pul keladigan doxod holi bo'ladi. Xo'p, sizlarga bu yerda hozir pena blok haqida gapirib bermoqchimiz. Stanoklari kimga, agar shu biznesni boshlamoqchi bo'lsalaring, mana zakaz qilsalaring bu yerda esa berishyapti. Manzilimiz o'sha Andijon viloyati Asaka tumanida. Xo'p, bu yerda, xo'p, 3000 dollar bilan hozir uyga, xo'p, mana 3 fazalini o'rnatishingiz mumkin. 1.5 millionga o'rnatibdi. Xo'p, demakdan stilvadan to'k o'tib ketgan, shundan shunda tortib olib kelishgan. Endi 2 millionni hisoblaganimizda mana uni narxi mana hozir 18 million. 18 million so'm dastavkasini kelishasizlar. Xo'p, endi voha tomonlarga bo'ladigan bo'lsa, masalan, uchun Surxondaryo, boshqa Qashqadaryo, o'sha Buxoro, boshqa tomonlarga bo'ladigan bo'lsa, mana yerda petay bor ekan. Petaydan shunday chiqib turib, dagovor qilib turib, jo'natib, olib borib, ustanovka ham qilib berasizlar, o'rgatib va boshida. Sizlarga olib borib shuni o'rnatib berishadi. Demak, bu yerda yana bitta zo'r qulaylik chiqibdi. Mobodo svet ko'p o'chadigan joyga mana shunday narsani hozir o'ylab topishibdi. Buni narxini agar bunga qo'shib oladigan bo'lsangiz, aytib o'tib ketamiz. Mana hozir 18 million polni komplektda bitta qolib, baychok, kompressor va mana shu motor, mana shu narsalardan iborat bir komplekt deyiladi. Hozir shu narsa 18 million. Agar mana bilan qo'shib oladigan bo'lsangiz, 19 million so'm bo'ladi. Demak, yana bir ko'p savol bo'ldi pena blokni, misol uchun oldin chiqarganlarimda, kommentariyalarda o'qiganimda aytishdiki, qo'shimcha qolib qilib bera oladimi? Qilib berish oladi. Telefon qilsalaring, qo'shimcha qolibga, misol uchun uni kelishasizlar. Bitta qolibni quyib olganingizdan keyin yana ozgina o'tirmasdan narigi qolibga harakat qilishingiz mumkin. Demak, hozir sizlar bilan buni tanishtirib o'tamiz. Nimalari bor? Qanday foydalaniladi? Bularni hozir o'zlarining mutaxassis o'zlari bilan suhbat yuritib, tushuntirib, ko'rsatib, sizlarga tushuntirib beramiz. Demak, narxlar bilan tanishdingiz deb o'yladim. O'rtacha serosi, ha, yana bitta narsa aytib o'tib ketdi. Serolari deyiladi, o'shaligi pena yo'mkis, yana nimalar? Pena obrazovatel. Qolgan narsalari bo'yicha O'zbekistonda bor. Iloji bo'lsa o'sha Toshkentdagisidan olsalang, yaxshiroq deyishyapti. Xo'p, manzillari, nomerlari, kontaktlari hamma yo'g'ini o'zlari beradilar telefonda. Agar siz buni oladigan bo'lsangiz, sizga tushuntirib beradilar. Demak, keling aka. Assalomu alaykum. Mana shu akamlar bo'ladilar. Asakalik akamizlar hozir sizlarga buni tushuntirib, padronni tushuntirishga harakat qilib o'tadilar. Bu yerda, xo'p, kerak bo'lsa kimga mana shu akamizga murojaat qilasizlar telefonni, mana shu akamizlar "Hoy" deydilar sizlarga. Qo'yamiz. Gapi. Boshlaydigan bo'lsak, bu yerda asosiy vazifalarimiz. Pena yo'mkisdi bachogi. Necha litrli bu? 200 litrli. 200 litrli pena yo'mkisdi bachogi. Xo'p, undan keyin buni tortuvchi, mana bu yerda motor, motor bor, motordan keyin bu generatorga o'tadi. Generatorga o'tadi, mana bu joyga o'tadi. Xo'p, undan keyin chiqib ko'pik qilib beradi, penani. Ko'pik qilib bu yerda mana yo'mkisga beramiz. Yo'mkisga beriladi mana bu yerga mana. Beriladi. Undan keyin bu yerda hozir kompressor buni nima vazifasini bajaradi? Kompressor shu yo'mkisga havo berib, pena generatorga havo berib, penani surib berishga, ishlaydi. Shu yetadi. 8 atmosferali 50 tali kompressor. Aha. Reduktorlarimiz ham mana 20 tali. Matta dvigatellarimiz 3 kilovatga 1.5 kilovat. 3 kilovatga 1.5 kilovat. Kuchli, ishlayotgan ichida beradigan narsa. Ichida beradi. Soatiga qancha tok yozadi o'shanda? Soatiga 3 kilovat yozadi. 3 kilovat yozsa, 3 kilovat. 300 so'mdan olsa 900 so'mlik. 900 so'mlik. 1000 so'mlik yozar ekan soatiga. Demak, soatiga siz hozir bu yerda 0.9 kuba, 1 kubaga ozgina ekan 27 tur shtuki 1 kuba chiqadi. Xo'p, siz bu yerda qoliplarda 20 to'rttali qolib, bitta komplektda o'sha aytib o'tganimizdek kompressor, bachok, motorlar, mana shu opshi,
Ve o şu kalıbı içi de hemen yok bulan bana hazır bir komplek soplanadı. Bunu eğer bana haklısınız, ayıp ötkenimde Türk uçuk işleyken paytada svet uçuk olsa biz koşumça hazır benzin işledik ama motor koyup birimiz benzin işledik ama motor benim ol, misal ki oylanmaydı pena bloydu, misal ki vay svet uçuk oldu hemen dinlemekte şunu benzin yürgüzü benim ol hava bile haydar Türk'ü alalımız. Demek ki, içi de hava adaylı penalar. Şimdi bu işte boşluk anınızda bu svet uçuk olsa sizce bu muamma bu muydu? Demek ki onun dengi yürgüzü şu bilen benzinle yürüyordu. Saatine yarım litre yürürken yarım litre çizdi benzinle yürüyorken Abdol Mabdol koşmasakken yok koşmasak. Redüktör redüktör hakkında toktaladıkken bulsak cüda köpçülük misal için redüktörden jalı bakıladı. Bu hangi redüktör koyuluyor? 40-1 120 metalli redüktör koyuluyor. Ama garantiyelerimiz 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 6 ayga garanti beramiz, motor patori. Hamma yo'g'iga 6 oy garanti berishadi. Reduktor ham hech qanaqangalik parvoz qiladigani yo'q. Bemalol mana ishni vazifasini bajaraveradi. Xo'p, bu yerda mana tayyor bo'lgandan keyin, tayyor bo'lgandan nech daqiqa buni ichida aylanib tayyor bo'ladi? 40 minutda tayyor bo'ladi. 40 minutda polni aylanib, oborot pena bo'lishi, penalar ham ochamiz, quyib ochiladi. Bundan misol uchun ana shunga shuna quyib, mana o'zimiz borib qiziqqanlarga. Hurmatli tomoshabinlar, juda ham ko'pchilik, xo'p, so'rayapti, qiyin ish emas. To'g'risi, 2 kishi yetadi o'zi. 2 kishi bemalol. 2 kishi yetadi. Masalan, akangiz, yo ukangiz, yoki birorta qarin qandoshingiz bilan birga, masalan, bari bekor yuribdi-ku. O'sha bilan bitta, xo'p, qancha obyektlarga joy kerak? Kuşlu var mı? Kuşlu var mı? Misal için 4x4 naves bulurken bulsa 4x4 naves bulurken bulsa misal için üyde var ya sayında var şunu başlayıp durup keyin. Ha, havlu gelen gitti ya sayınız bunu burada ona kadar şartmaz. Hop, bana zapası neç pul? Zapası yine hazır 3 milyon somdan 3 milyon somdan kalın ya. Yine 24'te kutu şunu kalıp buladı 3 milyon somdan bol yaptı. Eğer yine bu mesela et bu bana list. Bu asosiy qolipdi mana bu yog'lar hali qilganingizdan keyin mana shu list ushlab turadi qolipdi haligi bunday kirgan chiqqan haligi g'ishni suyuqroq qilib qo'ysangiz bunday qishib qoladi-ku bunaqa bo'lmasligi uchun qolipdi list qalaroq bo'lsa sizni o'sha chiqib turgan pena blogingiz o'sha standartga mos chiqadi razmerga razmer aqabaqa qochib ketmaydi qochib ketmasligi uchun mana bunday ushlagich dirjatlar qilib qo'yishgan. Bu yerda o'sha listni tekis joyga o'rnatasiz avvalo shu o'shaning uchun yalanglik deb aytdik. Tekiz joyga o'rnatasiz, moylaysiz, bu yoqdan keyin atrabonda, o'sha atrabonda moylaysiz. Tayyor bo'lgandan keyin g'iz quyasiz, tepasini tortasiz, bo'ldi. Tayyor. Bu o'sha necha daqiqada qurib bo'ladi keyin? Bu 10 soatda quriydi. 10 soatda quriydi. 10 soatgacha bir kubani turaveradi. O'shaning uchun zapas qolib olsangiz, yo'q, demoqchiman, qanchadan keyin olsa bo'ladi? Qotsam, qotib pishib qoladi. O'zi nam holatda yechamiz uni. Undan keyin ochiqlikka kelib turib, ustiga salafan terib qo'yasiz, keyin u yo'q, demoqchiman, mana qolib necha minutda bo'shaydi? 10 soatda bo'shaydi. Qolibmi? Yo'qmi? Bu bitta bir kunda bir kubga quyiladi xolosmi? O'sha shuning uchun qolib. Ha, zapas qolib. Zapas qolib oladigan bo'lsangiz, demak 2 kubi. Hozirgi kunda yozda lekin tezlashadi. Misol uchun 6 soatda ham yetgan kunlarimiz bor, issiq kunlar. Ha, ha. Bu havo isparenie bo'lsa, isparenie qancha agar issiqlik yalangiz, uzumli qilib boshqa bo'lmagan bo'lsa, demak xo'p, 2 kubga quysa bo'laveradi yozgi holatlarga. Bitta qalib bo'lsa, lekin 4 ta qalib, 6 ta qalib bilan juda ishni yurgizsa chiroyli bo'ladi. Ha, ha. Qaliblarga tushib beramiz, misol qo'y. Agar qolib ko'proq oladigan bo'lsangiz, sizlarga qoliblardan mana tushib berishadi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Demak, sizda qanchalik bu yoqda instrument ustalarda aytadiku, ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deganga o'xshab, sizda ham qancha qolib ko'p bo'ladigan bo'lsa, siz shuncha hajmda ko'proq ishlab chiqarishingiz mumkin. Demak, bir kuniga bir kub emas, yoki 2 kub emas. Demak, siz 5, 6 yoki 7 kub chiqarishingiz mumkin. Hozirgi kunda mana o'zingizdan eshitamiz, narx-navolar bilan tanishasiz, pena blokni narxi bilan. Hozir bir kubasida 27 dona shtuk bo'ladi. Xo'p, bu yerda hozir qancha bo'lyapti? Kubasi? Kubasi endi har xil bo'lyapti. 480 mingdan 520 minggacha. 500 ming deb olaylik mana. 500 ming. Xo'p, bu yerda 500 ming deb olamiz hozir. Bo'lamiz 27 shtukka. 500 mingni 27 shtukka bo'lganimizda 18,5 ming so'mdan sizni joyingizdan chiqib ketadi. Biz o'rta olyapmiz 480 ming. Agar xo'p,
holatdan kelib chiqib, bularga qo'shiladigan narsani hammayog'ini zo'r qo'shadigan bo'lsangiz, buni yaxshiligi o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi. Utyugli narsa. Buni quyganingizdan keyin bitta robben tortasiz, xohlasangiz yevro remont qiling, xohlasangiz aboy torting, jitka aboy qiling. U sizni xohishingiz. Ham bu yoqda narx ustop puli arzon tushadi, hisob kitoblarga ko'ra. Bitta yog'ishdan arzon tushadi. Ha. I undan tashqari qishiga bitta mindacha putey degan haligi to'kka 220 voltga ishlaydigan oddiy bor-ku. O'sha pechkadan o'rnatsangiz ham uyingiz xom bo'lib turaveradi. Sababi oddiy issiqni kirgizmaydi ham, chiqarmaydi ham. Ichkaridagi harorat nechchi bo'lishidan tashqaridagi bilan aralashmaydi. Uning uchun derazangiz yaxshi bo'lsa bo'ldi. O'sha kiradigan joylar yopiq bo'lsa, demak sizlarga tavsiya qilib qolaman. Xo'p, taxminan hozir endi men общий summada aytib o'tdim bu yerda. Xo'p, bu masalan bu narsa hozir 18 million bo'ladigan bo'lsa, dvijok bilan muammosi suyutuvchi bo'lsa, uni ichidan chiqarib olishga mana bu narsa o'rnatib berishadi. Agar siz zakaz qiladigan bo'lsangiz, 19 million so'm bo'ladi общий komplektda. Mana qoliplar qo'shiladigan bo'lsangiz, qo'shiladi. Xohlasangiz 3 ta ayting, 4 ta ayting, 10 ta ayting, u sizga bog'liq. Nechta aytsangiz ham, mana qoliplardan agar ko'p miqdorda, masalan 4 ta, 5 ta, 3 ta bo'ladigan bo'lsa, har biridan o'tib beraman yana deyaptilar. Yana qo'shimcha o'tib beraman, masalan, ras biznes davay boshlayman degan odamga o'tib beraman deb. Mahsulotlari o'zimizda hijolat. Ha, mahsulotlar o'zlari hal qilishadi. Mana bu yoqda yarim tayyor holatidagi mana o'sha. Bu mana hozir tayyor bo'lyapti. Bu tomonda o'sha narsalarini o'zini hozir buni ham sekin-sekin mana joylashadi. Agar kimga kerak bo'lsa, mana bu hozir Qoraqalpog'istonga ketadi. Ertagiga bu Qoraqalpog'istonga yo'l oladi. Qoraqalpog'istonga uni borib o'rnaydi, xudo xolosi u yerda pena biznesini. Pena biznesi bo'yicha yana bir maqtovli joyi bizni o'zimizni xong'ish yoki boshqalardan aytib o'tganimda suvog'ida yoki mana ustani kam ishlatishingizda usta puliga ham ancha ketib bo'ladi. Hazil-hazilu, misol uchun obetini qilib berasiz, zavtirigini qilib berasiz, uchligi deydi, misol uchun uzunini qilib berasiz. O'zi kuniga yo'q deganda, misol uchun 5 ta usta ishlaganda ham yo'q deganda 200 300 ming sarflab qo'yasiz. Demak, buni ham obyom zo'r-ku. Obyomi misol uchun 30 ga 20 60 da. Shuni o'rnatganingiz o'zi mana endi joy deganda. Bitta ish 18 ta pishirishni o'rnini bosadi. 18 ta pishirishdi. 18 ming. Ha. Urush jarayoni ham hamyo tezlashadi. Urushda ham juda arzon ishlaydi. Donasiga hozirgi kunda 2000 ming ishlashyapti. 1.5 ming 2000 dan donasiga urib berishyapti. Ham kilayak ham ketadi, nomiga tortadi, shuni yopishtiradi. Ko'rmaydi bu narsani. Ha, sho'rlab haligi pasildaq berib ertaga otib yuborib ozgina nam tiyib bo'lsa haligi bo'lmaydi. Shu narsani ham bilib olinglar. Zak joylarda ham bemalol ishlatsa bo'ladi. Keyin haligi etaj-etaj uylar, mana hozir chetga chiqqanlar bo'lsa yoki mana hozir Toshkent City'lari gazablok bilan penablokdan qurildi. Hurmatli tomoshabinlar, shuni bilib olinglarki, u yerda nimaga hajmi yeng katta, vazni yengil. Baland binolarga, o'sha 10 etajmi, 20 etaj binolarga ham mana shundan qurishyapti. Demak, sizlarga ham bu biznes o'sha bizga oldin ham kirib kelgan, i hozir yana takomillashyapti. Sizlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana murojaat qilib olsalang, bu narsa sekin-sekin endi to'g'ri hali otam zamonidan guvalar g'ishda kelganmiz-u, endi zamon o'zgaryapti. Zamon emas, zamon o'zgarmayapti, odamlar o'zgaryapti. O'zi biz sivilizatsiya, talabchanlik ko'payapti. Nimaga o'zimda qarayapti, hisob-kitob qilyapti. Xomoshdan quradigan bo'lsam, tok muncha yoqaman yoki gaz muncha yoqaman. Ha, o'sha narsalarni bunday hisob-kitob qiladigan bo'lsangiz, penadan quradigan bo'lsangiz, ham uyingiz tez bitadi. Buroq yoqmasa uyingiz tayyor. Ha, yana Sardorga oddiy tushuntirganimizda bitta qolip mana to'ldi. Ha, agarda bitta qolipni yechib turib, bunday tarif qilsa 200 ming so'm foydasini taxlab qo'ydi. Ha. Dilar. Bu bo'lsa kuniga 800 ming so'm. 800 ming bankka tashadi. Ha, foydasi. Ha, shu narsani aytib o'tib ketmayapmiz. Qanchalik rasxod qilamiz deganini aytib o'tib ketmayapmiz bu gapirganimizda. Bir kubamizga eng ko'pi 300 ming so'm rasxod bo'lsa, eng ko'pi o'sha yo'q tutib, hammasi bilan fibra, plastikator, pena obrazovatel, hammasini qo'yib zo'r eka blok chiqaraman desa 300 ming so'm deydi. 300 ming so'm ketdi deydi. 500 ming sotsa 200 ming tahlil. 250 ming sotsa. 250 ming sotsa. Ya'ni eng arzon soting hammadan arzon sot. Mashina olib kiraksa ham odam 150 ming so'm. Ha. Bitta quyganingizda o'sha 150 ming foyda qoladi. O'ylab qarang, qolganlar 500 ming sotyapsiz, 250 ming soting. Ana o'shanda ham baribir foydada chiqasiz. Deylik, ana yeb ichingizga, ustaga, masalan, kuniga 2 ta qolipni quyadigan bo'lsangiz,
300 ming deganimi, ustiga 100 ming bergan, yevich bilan boshqasiga ketsa, 200 ming xotirjam qo'yib berasiz. Xotirjam? Yo'q, mashinaning ichida edi. Yo, demoqchiman, endi hisoblangan. Ha, o'rtacha misol uchun o'zimizni o'zbekona hisob-kitob qilganda, o'rtacha uyingizga misol uchun deylik, o'sha ustalar bilan deylik, ishlatdingiz uni bolani, o'zingiz ishlamadingiz, ikki kishini ishlatdingiz degan taqdirda, demak, o'shnaqa bo'ladi. Demak, bemalol, ha, yaxshi biznes eplasa bo'ladi. Lubo odamni qo'lidan keladi. Bemalol murojaat qilib, mashakamizlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar, javob beradilar. Hech qachon bir atkas qilmaydilar. Atkas qilmaymiz. Boramiz uyga. Boramiz bilan. Bergalashib, osh deb keyin qaytishadi. Demak, mana biz sizlarning o'rtalaringdagi biz reklamachimiz, to'g'risi bular misol uchun narsalarni sotyaptilar. Sizlar shu biznesni bu yerda borligini, mana narxida boshqasini bilyapsizlar, yana nimalari borligini, shu ishni sizlar boshlayapsizlar. Biz o'rtadagi bir vositachi sifatida xizmat qilyapmiz. Demak, like tayamaysizlar degan umiddaman. Kanalimizda bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Bugun beshta like. Xudo xolasi, gap yo'q aka.